Assalomu alaykum. Yo'l patrul xizmatidan katta serjant Usmonovman. Hurmatli haydovchi, hujjatlarni taqdim qiling iltimos. Hurmatli haydovchi, eslatib o'taman, siz bilan bo'layotgan muloqotimizni video va audio yozuvga olinmoqda. To'xtatishimdan sabab yo'l harakat qoidasining 134-bandi. Yetarlicha ko'rinish darajasida yoki tungi vaqtda yoki yo'lni yoritilgan, yoritilmaganligidan qat'iy nazar yoki tunnellarda avtotransport vositalarini yoqilish bo'lgan pritborlar majburiyatlisiz bor-da, majbur bo'lish majburan yoqilishi bor. Ya'ni yaqin yoki uzoqni yorituvchi chiroqlaringiz yongan bo'lishi kerak. To'g'rimi? Xo'p. Ushbu holat bo'yicha sizga onlayn ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beraman, hurmatli haydovchi. Texnik pasportingiz iltimos. Endi shom bo'ldi, to'g'rimi aka? To'g'rimi? Tunni qorong'i vaqti. Endi shom bo'ldi. Sutkaning qorong'i vaqti. Hurmatli haydovchi, agar mabodo ushbu holat bo'yicha e'tirozlaringiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol yuqori turish tashkilotlariga shikoyat yoki ariza bilan murojaat qilish. Ha? Qog'ozlikka yozing-da. Aha. Keyin so'raymiz. Qog'ozlik yoz, e'tirozlaringiz shunda qanday? Shunda shom to'y aka hozir. Ha, shunda yorug' emas-ku sutkaning qorong'i vaqti. Qorong'i tushyapti, to'g'rimi? Yo'qdan keyin. Xo'p. Bo'lmasa, hamma yoqni o'chirib yurgan bo'lardi, to'g'rimi? Qorong'i bo'lmaganda. Shom bo'ladi. O'zingiz ham shomda agar ko'chada yursangiz, qog'ozlik yozib beraymi? Bo'ldi. Tix pasportlarni qolgan hujjatdan taqdim qiling, iltimos. Chiroyliniki, mana tix pasportingiz. Mana bu ogohlantiruvchi taloningiz. Tanishib chiqing-da, 294-chi modda bilan ham tanishtirib o'taman sizni. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi 294-chi modda. Huquqbuzarlikka tortiluvchi shaxs ishning sudda ko'rib chiqilishiga, o'z ona tilida so'zlashga, advokatning yuridik xizmatidan foydalanishga va ish qayerda ko'rib chiqilishiga, iltimosnoma kiritishga, dalillar kiritishga huquqlaringiz bor. Tushuntira oldimmi? E'tirozlaringiz yoki izohlaringiz bo'lsa, meni bildirib o'tishingiz mumkin. Va men imzo chekadigan joylaringiz bor. Xo'p, hozir bu yerda nimani yozdingiz, Fotipaga? Haydovchi yangi yo'l shahar Samarqand ko'chasida sutkaning qorong'i vaqtida soati yozilgan mana. Sutkaning qorong'i vaqtida yoritish priborlari yaqinni yoki uzoqni yorituvchi chiroqlardan foydalanmasdan harakatlanib kelganligi uchun holat yangi yo'l shahar ichki ishlar bo'limi binosi qarshisida yo'l harakat qoidasi 134-band. Tushuntira oldimmi? Bemalol. Nima deb yozishim kerak bo'ladi hozir? Izohingiz bo'lsa izohingiz. Mendan so'ramang, siz iltimos qildingiz, qog'oz protokolga yozing deb. Endi demang, siz o'zingiz bilsangiz kerak nima deb yozishingizni. Kimga qo'l yoza olmayman, tushuntirishcha turib turursin bo'ldi. Imzo qo'ying bo'lmasa. Belgi mana, belgilar. Hozir men akan sovga nima bo'ladi shuni ayting menga. Ya ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi, o'rnatilgan tartibda jarima to'lanadi. Xo'p. Betga hozir men norozi bo'ladigan bo'lsa, noroziman deb yozish kerak. Izoh yoki norozichiliklaringiz deb tushuntirib o'tdim. Haydovchilik guvohnomangiz mana. Chiroqlaringizni yoqib olib harakatlaning.